Opa, men sizga savol bersam maylimi? Burun qachon yerga tegadi? Burun ham yerga tegadimi? Hı? Yerga yotganda tegsa kerak. Yo'q. Ha. Qachon? Topamadingizmi? Yo'q. Topamadingiz. Namoz o'qiganda, sajda qilganda o'shanda burun tegadi. Yana savollaringiz bormi? Hı. Qanaqa? Qur'onni ikkinchi oti nima? Furqon. Laqabi-chi? Qur'onni laqabi bo'lmaydi. Bo'ladi. Yo'q. Aka? Majid. Nechinchi yilda yozilgan? Buni ham bilmayman. 611 topamadingiz. Qaysi tilda yozilgan? Arab tilida. Qaysi oyda yozilgan? Bilmadim. Ramazon oyida topamadingiz. Eng kichkina sura. Bilmayman. Kafsar sura topa olmadingiz.